Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan bugun oliy nerv sistemasini tuzilishini o'rganib chiqamiz. Oliy nerv sistemasi, ya'ni bu insonning bosh miya yarim sharlar po'stlog'i bilan bog'liq bo'lgan sistema, insonning aql zakovati, fikrlashi va shunga o'xshash bo'lgan faqat insonlarga berilgan huquq-atvor va xususiyatlarni o'rganadigan bo'lim. Refleks. Refleks bu organizmning tashqi va ichki muhitga javob reaksiyasi. Refleks haqidagi aniq ilmiy ilk tushunchalar Rus fiziolog olimi Sechenov tomonidan berilgan. Refleksni Sechenov 5ta qismdan iborat deb ta'rif bergan. Ya'ni bu birinchi qismi retseptor qismi, ya'ni tashqi yoki ichki muhitda bo'layotgan ta'sirlarni qabul qilib oluvchi va uni nerv impulslariga aylantiruvchi qism bu retseptor deb ataladi. Keyingi qism bu sezuvchi nerv qismi. Ya'ni retseptorda hosil bo'lgan tashqi va ichki ta'sirotlar sezuvchi qism orqali markazga uzatiladi. Markaz esa bu bosh miyaning yarim sharlarida joylashgan turli qismlar bo'lib, u o'sha tashqi muhitga va ichki muhitning ta'sirotlariga javob beradigan qism. Ya'ni sezuvchi nervdan kelgan impulslarga markaz javob beradi. Harakatlantiruvchi qism esa bu o'sha markazda hosil bo'lgan ta'sirotni ishchi organga olib boradi va ishchi organ o'sha refleksga nisbatan javob hosil qiladi va javob beradi. Demak, refleks mana shunaqa 5ta qismdan iborat bo'ladi. Reflekslarni 2ta gruppaga, katta gruppaga, ya'ni shartli va shartsiz reflekslarga bo'lamiz. Shartli reflekslar bu insonning hayoti davomida orttiriladigan reflekslar, shartsiz reflekslar bu doimo bo'ladi. Ya'niki, shartsiz reflekslar bizning tug'ilganimizdan umrimizning oxirigacha bo'ladi va bu reflekslar hamma insonlarda bir xil o'zgarmaydi. Masalan, ovqatlanish, nafas olish, yuragining urishi, ular ham refleks hisoblanib, ular hamma insonlarda mavjud va hech qachon o'zgarmaydi. Shartli reflekslar esa hayot davomida orttiriladi. Masalan, yozish. Biz tug'ilgan paytda yozishni bilmaymiz, keyin buni hayot davomida orttiramiz. Agar bu hayot davomida o'rganilmasa, umuman yozishni bilmay bu dunyodan o'tib ketish ham mumkin. Ya'ni shartli reflekslar bu insonning hayoti davomida orttiriladigan reflekslar. Birinchi marta Pavlov shartli reflekslarning hosil bo'lishini o'rgangan. Buning uchun mana itga ovqat berganimizda it ovqatni ko'rganda suvlagi ajriladi. Bu shartsiz jarayon. Demak, kuchuk it ovqatni ko'rdi va ovqatga nisbatan unda refleks paydo bo'lib, suvlagi ajrala boshladi, ya'ni hazm bezlar ishlashni boshladi. Pavlov esa nima qiladi? Itga birinchi qo'ng'iroq chalib, keyin ovqat beradi. Qo'ng'iroq chaladi, ovqat beradi. Shu jarayon takrorlanadi. Qaytarib o'taman. Birinchi qo'ng'iroq chalamiz, keyin ovqatni beramiz. Natijada itning xayolida shunaqa, ya'ni miyasida shunaqa bog'lanish hosil bo'ladi. Qo'ng'iroq chalingandan keyin menga ovqat beriladi degan. Natijada bu jarayon ko'p marta takrorlangandan keyin quyidagi hodisa ro'y beradi. Agar qo'ng'iroqni chalsak, itda avtomatik suvlak ajralishi boshlanadi. Hali ovqatni ko'rmasdan turib. Chunki jarayonda, ya'ni itda shunaqa fikr paydo bo'ldi, qo'ng'iroq chalinsa menga ovqat beradi degan. Ya'ni uning quloqida, ko'zida va shu bilan bog'liq bo'lgan markazlarida bog'lanish hosil bo'ldi. Bu jarayon shartli refleksning hosil bo'lishi. Bu yerda ikkita ta'sirlovchi bor. Birinchisi ovqat, ikkinchisi qo'ng'iroq. Ovqat bu o'sha it uchun shartsiz ta'sirlovchi, chunki u ovqatni ko'rsa tabiiy ravishda suvlar ajraladi. Qo'ng'iroq esa shartli ta'sirlovchi. Ko'rib turganingizdek, shartli refleks hosil bo'lishi uchun oldin shartli ta'sirlovchi berdi, qo'ng'iroqni chaldi, keyin ovqatni berdi. Ya'ni u shartsiz ta'sirlovchi. Ya'ni shartli ta'sirlovchini hosil qilish uchun, ya'ni shartli refleksni hosil qilish uchun oldin shartli ta'sirlovchi berar ekanmiz. Masalan, qo'ng'iroq chalishimiz mumkin yoki svet yoqishimiz mumkin. Shunga o'xshagan jarayonlarni amalga oshirib, birinchi shartli ta'sirlovchi beramiz. Shartli ta'sirlovchi bu umuman hayot davomida yot bo'lgan begona narsa, shartli ta'sirlovchi esa bu shartsiz ta'sirlovchi esa bu hayot davomida mavjud narsalar, masalan, ovqat. Ovqat berganda, demak, shartsiz jarayon hisoblanadi. Demak, qaytarib o'taman. Birinchi shartli ta'sirlovchi beramiz, keyin shartsiz ta'sirlovchi bersak, shuning natijasida refleks hosil bo'ladi. Tormozlanish bu reflekslarning ma'lum bir muddat davomida to'xtashi hisoblanadi. Tormozlanish 2 xil, tashqi va ichki tormozlanish bo'ladi. Tashqi tormozlanish nega shartsiz deyiladi? Bu tormozlanish bizaga bog'liq bo'lmagan holatda tormozlanadi. Qaytarib o'taman. Tashqi tormozlanish bu bizaga bog'liq bo'lmagan holatda tanamizning to'xtashi, reflekslarning to'xtashi. Ichki tormozlanish esa, ya'ni bu shartli bizaga bog'liq tormozlanish. Xo'p, tashqi tormozlanish induksion va himoyalovchi bo'ladi. Induksion tormozlanish bu bir refleks ikkinchi refleksni to'sib qo'yadi. Ya'ni nima degani?
siz ovqatlantiribsiz. Demek bizde ovqatlanish refleksi bo'lyapti. Agarda biron-bir yot ta'sirot bo'lsa, u ta'sirot ya'ni ovqatlanish refleksi, ya'ni birinchi refleksni ikkinchi refleks to'sib qo'yadi. Natijada birinchi refleks to'xtaydi. Ya'ni bu shunaqa to'g'rilanishki, bir refleksni uning bilan ko'ra ta'siri kuchliroq bo'lgan ikkinchi refleks to'xtatib qo'yish. Birinchi refleks to'xtaydi, lekin ikkinchi refleks davom etaveradi, chunki ikkinchi refleks birini to'sib qo'yadi. Shuning uchun ham bu to'g'rilanish induksion to'g'rilanish deyiladi. Ya'ni birini ikkinchisi ta'sir ko'rsatib to'xtatadi. Himoya yo'lovchi to'g'rilanish bu bosh miyamizning o'sha kislorod va oziqaga bo'lgan ehtiyoji bilan bog'liq. Agarda kislorod va oziqa miyamizda kamayib bo'lsa, miyamiz hujayralar avtomatik ravishda to'xtaydi, o'zini himoyalab tormizlaydi. Ya'ni bir ta'sirotning kuchli ta'siridan o'zini himoyalab to'xtatadi. Ichki to'g'rilanish bu so'nish va kechikish bo'ladi, ya'ni bular bizaga bog'liq to'g'rilanish, ya'ni bir refleks uzoq muddat takrorlanmasa u esdan chiqadi. Masalan deylik, men yaxshi futbol o'ynashni bilardim yoshligimda. Uzoq yillar mobaynida futbol bilan shug'ullanmadim, o'ynamadim. Bir necha yildan keyin futbol o'ynamoqchi bo'lsam, bu menga biroz mushkul bo'ladi, chunki menda o'sha refleks to'xtagan, ya'ni refleks so'ngan, ya'ni to'pni to'g'ri tepish, to'pni to'g'ri qabul qilib olish kabi reflekslar meni miyamda sekinlik bilan so'na boshlagan. Yoki bo'lmasa siz yoshligingizda yaxshi to'qishni bilardingiz. Un jarayon takrorlamasangiz, o'sha jarayon sekinlashib, sekinlashib miyadan izi esdan chiqa boshlaydi. Bu ham to'g'rilanish, faqat bu ichki to'g'rilanish bizaga bog'liq bo'ladi. Xotira. Xotira bu harakat, obrazli, emotsional va og'zaki xotiralarga bo'linadi. Ya'ni insonning miyasida, ya'ni po'stlog'ida ma'lum bir jarayonning qoldirgan izi bu xotira hisoblanadi. Harakat xotirasi bosh miyamizning tepa qismi bilan bog'liq. Ya'ni harakat markazi bilan. Obrazli xotira esa bu bosh miya yarim sharidan chakka va ensa qismi bilan bog'liq. Ya'ni bizning ko'rish va eshitish markazlarimiz bu obrazli xotira markazidir. Emotsional xotira esa bu gormonlar bilan bog'liq. Gormonlar bizning emotsional xotiramizni vujudga keltiradi. Og'zaki xotira bosh miya yarim sharidan chap peshana qismi, ya'ni og'zaki nutq markazi bilan bog'liq bo'ladi. Undan tashqari xotira ixtiyoriy, ixtiyorsiz bo'ladi, ya'ni bizga bog'liq va bog'liq bo'lmagan xotira. Shunaqa xotiralar borki, hayotimizda ularni xohlasak ham esdan chiqara olmaymiz, bu ixtiyorsiz xotiralardir. Ixtiyoriy xotiralar sekinlik bilan esdan chiqib ketadi. Yoki bo'lmasa uzoq muddatli xotira bor, qisqa muddatli xotiralar ham bor. Uyqu hamma yaxshi ko'radigan jarayon. Shunaqa tajriba o'tkazib ko'rishgan olimlar, masalan, it uyqusiz qancha vaqt yashashi va ovqatsiz qancha vaqt yashash tajriba o'tkazib ko'rilganda, it ovqatsiz 20-25 kun yashay olar ekan, lekin uyqusiz 10-12 kundan ortiq muddat yashay olmaydi. Ya'ni uyqu bu juda ham ovqatdan da muhim bo'lgan jarayon hisoblanadi, ya'ni ovqatlanishimizdan da ko'ra. Har bitta uyqu 4 va 5 ta sikldan iborat bo'lib, har bitta siklning o'zi 2 ta fazadan iborat bo'ladi. Bular sekin uyqu va tez uyqu. Demak, uyqumiz sikllardan iborat. 4 ta 5 ta sikl dedik. O'sha sikllarning o'zi 2 ta fazaga bo'linadi. Birinchi sekin uyqu bo'ladi. 1 soat, 1.5 soat sekin uyqu davom etadi. Tanamizdagi hamma jarayonlar sekinlik bilan pasaya boshlaydi. Masalan, yurak urishi pasayadi, nafas olish ham pasayadi. Ko'plab shartli reflekslar to'g'rilangan holatga o'tadi. Ya'ni shartli refleksa to'g'rilanadi. Sekin uyquda. Keyin sekin uyqu 1-1.5 soat davom etganda, undan keyin tez uyqu boshlanadi. Bu 10-15 minut davom etadi taxminan. Tez uyquda esa odam harakatga keladi, qo'l oyoqlari, mushaklari harakatga keladi. Ko'z qorachig'ini shakli o'zgara boshlaydi. Yurak urishi tezlashadi. Undan tashqari fantaziyaga boy tush ko'radi. Ya'ni bu jarayonlar tez uyquda bo'ladi. 10-15 minut tez uyqu davom etgandan keyin yana ikkinchi uyquning sikli sekin uyqu boshlanadi. Keyin yana tez uyqu, sekin, tez, sekin, tez. Demak, shunaqa qilib, keyin biz tez uyqu jarayonida o'rnimizdan turamiz. Demak, ko'rib turganingizdek, uyqu mana shunaqa 4-5 ta sikldan iborat bo'lsa, har bitta sikl tez va sekin uyqu fazalaridan iborat bo'ladi. Uyquning xillari bor. Bular normal uyqu, gipnotik uyqu va narkotik uyqudir. Normal uyqu bu hammamizga kuzatiladigan uyqu. Masalan, chaqaloqlar 21-22 soat uxlar ekan, 1 yoshli bolalar 16-17 soat, 6-7 yoshli bolalar 12-13 soat, 13-14 yoshli bolalar 9.5-10 soat uxlaydi. Katta yoshlilar esa 7-8 soat uxlashi kerak bo'ladi. Bu normal uyqu. Gipnotik uyqu esa bu so'zlar va harakatlar orqali miyaning ma'lum bir qismini to'xtatish, to'g'rilash uyqu. Ya'ni shunaqa gipnozchilarning harakati, so'zlari orqali miyamizning uyqu holatiga o'tishidir. Narkotik uyqu esa kimyoviy moddalar ta'sirida bosh miyani to'g'rilash.
ya'ni narkotik moddalar har xil ko'rinishda kimyo moddalar ta'sirida miya qulatiladi. Bu ko'pincha jarrohlik sohasida og'riqsizlantirish maqsadida ham qo'llaniladi. Chunki miyaning tormozlanishi bu og'riq sezuvchi markazlarning tormozlanishiga olib keladi va operatsiya jarayonini jarrohlar bemalol amalga oshira oladi. Uyqu kasalliklari. Uyqusizlik bu kam harakatli televideniya ijtimoiy tarmoqlar bilan bog'liq holatda hozir ko'pchilikda kuzatilayotgan holat, ya'ni biz 21 asr harakatlarimiz ancha pasaygan, ko'p televideniya ko'ramiz, ijtimoiy tarmoqlardan juda aktiv foydalanamiz, bu esa bizda uyqusizlikning paydo bo'lishiga olib kelyapti. Yoki bo'lmas uyquchanlik. Bu og'ir uyquli kasalliklar, kamqonlik va bosh miya kasalliklari natijasida yuzaga keladi. Bundan tashqari o'sha tungi normal uyquning buzilish natijasida ham uyquchanlik bo'ladi. Ya'ni kechasi biz uxlamaymiz, ijtimoiy tarmoqlarda ko'p o'tirib chiqamiz yoki kechasi bilan televideniya ko'ramiz va kun davomida harakatlarimiz pasiv, uyqu surab yuramiz. Bu esa uyquchanlik kasalligi hisoblanadi. Letargiya to'satdan paydo bo'ladigan, chuqur, uzoq davom etadigan muddatli uyqu hisoblanib, bunda insonning qancha uxlashi noma'lum va bu uning qanday kirib chiqishi ham haligacha fanga noma'lum kasallik hisoblanadi va to'satdan paydo bo'ladigan holatdir. Demak, bizda Gippokrat va Pavlov qadimda Gippokrat odamlarni qo'zg'aluvchanligi, tormozlanishi va tezligiga qarab 4 ta guruhga ajratgan. Ya'niki, o'sha reflekslarning hosil bo'lish qo'zg'alishi va ularning tormozlanishi va ularning tarqalish tezligiga qarab odamlarni Gippokrat 4 ta guruhga ajratgan bo'lsa, Pavlov 2 ta guruhga ajratgan. Bular kuchli va kuchsiz guruhlarga ajratgan. Kuchli guruhlarni harakatchan, ya'ni muvozanatsiz va muvozanatli larga ajratib, kuchsizni esa muvozanatsiz guruhga. Muvozanatlilar harakatchan, kam harakat. Ya'ni bu nima degani? Bu Pavlov bo'yicha bo'linish edi. Endi keyin Gippokrat bo'yicha aytganki, Gippokrat xalerik degan. Xaleriklar bular kuchli va muvozanatsizlar. Juda ham qo'zg'aluvchan, qo'zg'alish tormozlanishdan juda ham ustun bo'lganligi uchun bu tip muvozanatsiz. Haddan tashqari qo'zg'alish ustun, tormozlanishni bilmaydi. Ular ser harakatchan va atrofdagilar uchun ancha qiyinchilik tug'diradigan tip hisoblanadi. Keyingi tipimiz bu sangvinik, bular kuchli, muvozanatli, harakatchan. Bu nima degan? Muvozanatli sababi qo'zg'aluvchanlik bilan tormozlanuvchanlik muvozanatda turadi va bular ishlarni tez bajarishga harakat qiladigan tip vakillari hisoblanadi. Flegmatiklar esa bular muvozanatli va kam harakat, ya'ni qo'zg'alish va tormozlanish muvozanatda turibdi, lekin bular bir ishni sekinlik bilan obdon o'ylab amalga oshiradigan tip hisoblanadi. Shuning uchun ham Pavlov ularni tabiat zahmatkashlari deb atagan. Keyingi tip melanxoniklar, bular kuchsiz, muvozanatsiz tip. Nega muvozanatsiz? Tormozlanish haddan tashqari ustun, qo'zg'alish past. Bir ishni qilishga o'ylanadigan, qilsammi, qilmasammi, juda bir jur'atsiz, bir ishni boshlay olmaydigan tip vakillar hisoblanadi. Lekin tabiatda hech qachon tipik xalerik odamni ko'rmaymiz yoki tipik sangvinik. Hammamizda o'sha 4 ta tipda ma'lum bir darajada bor. Hammada ham melanxoniklik bor, masalan, birozdan kasallik hammamizda ham kuzatiladi. Yoki xalerikligi ham bor. Birdan jizzaklanib, yoki yonib ketadigan, ba'zan lovit yonib, lovit o'chadigan holatlar ham kuzatiladi. Ya'ni aynan bir tip vakillarini tabiatda uchratmaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Navbatdagi video darslarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.